To'xta, boshqattalab kel. O'zim yetaman. Tur. Paq, paq, paq! Tars, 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 paq! Tars! Uy! Paq, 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 paq! Men yutdim. O'sa har doim yutqizib yurasan. Uy, qara, ana kichkina Ayzami? Ha? Qo'lida shirinlik ham bor ekan. Ketdik. Qo'rqitvordilaring-ku. Qayerga ketyapsan o'zi? Tug'ilgan kunga. Tug'ilgan kunga. Tug'ilgan kun madaniyatini bilasanmi? Qanaqa madaniyat? O'tir, tushuntiraman. Qara, tug'ilgan kunga birinchi kirasan. Ko'rsatib beraman. Berib turgin, ko'rsatib beraman. Assalomu alaykum deysan. Qo'ling ko'ksingda bo'lishi kerak. Yaxshilab o'rganib. Tug'ilgan kunlaringiz bilan deysan. Keyin ochasan-da. Mana, oling deysan. U bo'lsa senga rahmat Azizaxon deydi. Hech qachon o'zing birinchi boshlamagin. Xo'pmi? Birinchi ular boshlashi kerak, keyin sen. Qani, oling siz ham. Yo, birinchi siz boshlab bering. Rahmat Azizaxon deydi yana. Keyin sen ham manaqa olasan. Oh no. Ko'p-ko'p yeysan. Keyin lekin unaqa qilib yemang, xo'pmi? Keyin og'zingni to'ldirib yemagin. Og'zingni to'ldirib yemang, xo'pmi? Ana bo'ldi. Endi bu oshirib qoldi-yu. Tug'ilgan kunga buni olib bormagin, xo'pmi? To'ppa-to'g'ri. Do'kondan o'zingga boshqa shirinlik olasan. To'g'ri kuya sovg'a bo'tdi. Bu kuchuni pechenye yedi. Shirinlik olib keldim. Ali, Alinur. He, qalaysan, Izzat? O'rtoq, yaxshimisan? Yaxshi. Qo'lga nima qildi? Qo'lgami banditlar o'qib. Yomon qiziqsan-da. Mana shirinlarni olib keldim. Qani? Hammasimi? Ha, hammasi. O'zi nima bo'ldi. yeydi? Hozir ko'rasan, yur. Ol qo'lingni. Mana bitta ye. Buni shashkada yutgan yeydi. O'zing shashkani yaxshi o'ynayman degansan-u. Ha, zo'r o'ynayman. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Qani, oqsanu boshla. Mana. Mana. Shoshma, hozir mana yeyman. Yutgan yeydi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum kene. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Nima qilyapsizlar? Shashka o'ynatdik. Ha, Alinur? Men sizlarga shirinlik olib keldim. Shirinlik? Shirinlik. Bola, bola, voy, voy, gapim esdan chiqib qoldi. Bor. Kelyapsizlarmi? Ha, hozir boraman. Har doim kech qolasanlar. Bir marta ham erta kelmagansanlar. Boramiz dedim-ku, namuncha vahima qilasan? Kech qolib ketdik. Xo'p, kelib qoldim. Doim kech kelishadi shular ham. Ha, shunaqa. Ay, obbo. Ha? Zara kelyapti. Qalaysan, yaxshimisan, yaxshi yuribsanmi? Ha, kelmaysanmi tezroq? Bittang ham kelmaysanlar, hammani kutib o'tiribman. Ha, tezroq kellaring. Vaysiq. Shu boshni og'ritib yuboradi. Gapiraverib, miyani achitib yuboradi. To'g'ri. Vaysab kelishini qaranglar. Ha, Voy. o'zimga qo'yib beringlar. 10 daqiqa. Xo'sh. Jim turishimiz kerak. Hop. Kim birinchi gapirsa, hammaga muzqaymoq olib beradi. Ha, to'g'ri, zo'r zo'r. bo'lardi. Bola kelguncha miyalarimiz ancha dam olib turadi. Bo'pti, mayli, tezroq kelgin-da. Hop, hop, hop. Bola, bola, qalaysiz, yaxshimisizlar? Sizlarni ertalabdan beri qidiraman, Sizlarni ko'rganim yaxshi bo'ldi-ya. Sen opang yaxshimi, ukang yaxshimi? Ha, sen qalaysan, yaxshimisan? Voy, sen suzishga boryotding, ha, yaxshi. Boya ko'rib qoldim, bolaga telefon qilyotding, ha, ko'rib qoldim, ko'rib qoldim. Manamchi yo'l yo'lakay hamma bolaga telefon qilib chiqdim-da. Menga nima deydi? Sen ko'p gapirasan, boshimni og'ritib tashlading deydi. Voy, qanaqasiga boshini og'ritaman? Undan ko'ra Zara jim bo'l. Biz o'yin o'ynaymiz. O'yin? Ha, qara. Ha. Qara. Biz o'yin o'ynaymiz. Hop. Kim bola kelguncha 10 daqiqada gapirib borsa, o'sha hammaga muzqaymoq olib beradi. A, muzqaymoqmi? Aytgancha ana shokoladlisi bor, O, bundoq. o'yin boshlandi. Bo'pti. Voy, qalaysan Abdulla, yaxshimisan, yaxshi yuribsanmi? Voy, ke. Voy, sen ham suzishga boryotding, ha? Boryotding, ha? Zarnikor, o'yin ketyapti. Qanaqa o'yin? Abdulla, 10 daqiqa jim turishimiz kerak. Kim birinchi gapirsa, o'sha hammaga muzqaymoq olib beradi. Ha, bo'ldi, boshlandi. Bo'ldi, men o'ylab ketdim. Xullas, muzqaymoqni o'zim olib beraman sizlarga. To'xtab turinglar, o'z sovida nima qilasizlar muzqaymoqni? Issiganda o'zim olib beraman. Bo'pti, yuringlarchi, o'zimiz bolalarni yo'l yo'lakay ko'rib kelamiz. Ketdi. O'zi gaplarim juda ham ko'p. Zo'r talanti bor, buni olib chiqish kerak, ha? Talanti bor. Menga qara. Televideniye keldik. Qara. Akam kelganda yana meni sharmanda qilib qo'ymagin. Hop. Tushundingmi? Menga ko'rsatgan narsangni zo'r qilib ko'rsatgin. Xo'p. Ana kelyapti. Aha. Hop, Assalomu alaykum. Keyin yana bir telefon qilaman de sizga. Hop, hop. Qaytib qo'yaveraman sizga. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Rahmat. Bo'ldi, bo'ldi, gaplashamiz. Hop. Assalomu alaykum. Qani o'tiring. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tiringlar. Hop. Nima gap Jahongir? Faqat tezroq, vaqtim kam. Aka, yaxshimisiz? Aha. Ha, shu desangiz, jiyaningizni bir ko'rsatuvingizga olib chiqing. Qaysi ko'rsatuvimga olib chiqaman? Men o'zimdan o'zim olib chiqavermayman-ku, duch kelgan ko'rsatuvga. Endi shuncha ko'rsatuvingiz bor, birortasiga olib chiqing. Shunday talanti uvol ketmasin. Xo'p, men tushunib turibman. Endi duch kelgan tanish bilishimmi, bu efir bo'lsa, buni ko'rsatuvga olib chiqish uchun birorta talanti bo'lishi kerak-ku. Buni talanti zo'r, noyob talanti bor aka. Siz olib chiqing, xo'p deng. Nima talanti bor ekan buni? Ko'rsat. Tur. Yaxshilab ko'rsat. Amakim bir ko'rib qo'ysin. Nima talantingiz bor, qani? Plastigingizni ko'rsating, ko'rsating. Bering, bering. Bera qoling plastigingizni. Ko'rasiz hozir. Bering plastigingizni. Mana. Mana. Zo'r-ku bu, ha, talant. Bu yoqqa berchi, qani. Oyligim tushgan o'zi endi. Ehtiyot qilish kerak buni. Men olganim yo'q, o'zi kelib qoldi. Ana. Bu bo'ldi endi, o'g'lim. Unaqa hazillashish shart emas. Bering bu yoqqa. Ayting, bersin plastigini. Ber plastigini. Bering, bering. Indamagan sari. Bunaqa, ha, yo'q, talanti yaxshi, lekin bular Voy. Voy, o'zi kelib qolyapti. Sharmanda qilma, ber plastikni. Bo'ldi qilarsiz Jahongir, unaqa hazillashmanglar men bilan. Bu yoqqa bering. O'g'lim, sharmanda qilma meni. Voy. Shoshma. Aka, to'xta. To'xta, To'xta. To'xta, to'xta. Voy, Ber bu yoqqa plastikni. Ber bolam. Men olmayapman. Tavba, qanaqa bola ekan? Qanaqa bola bu? Shunaqada amakisi ate qilmaydi. Noyob qobiliyatda endi. O'rgildim. Yo'q, hech qanaqa ko'rsatuv, ko'rsatuv unaqa. Aytdim-a men senga? Tavba qildim. Voy, yana keldi. Voy, olib kel bu yoqqa. Ber. Amaki, men rost olmadim. Indamasa. Amakisi. Bo'ldi. Ko'zimga umuman ko'rinma. Ket bu yoqdan. O'rgildim sonlik bo'ladi. Nima qildim? Aytdim men senga. Ya? Voy! Qanaqa bo'lasan? Olib kel bu yoqqa. Yur. To'xta. To'xta dedim men senga. O'rgildim jiyaningdan. To'xta, to'xta, to'xta bolam, to'xta. To'xta. Odamni qo'rqitib yubording-ku. Stop. Nimaga kulasan? Ana, hozir. Voy, to'xtab tur. Alo? Voy. Voy. Shuni voqlira etmaysizlarmi? Voy. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Hozir ovolaman. San mana shu yerda o'tirib turgin, xo'pmi? Xo'p. Kel. Qani? Men hozir tez chiqaman, xo'pmi? Ketib qolmagin. Opa! Voy, nima bo'ldi? Hech qating hech nima qilmadimi? Hamma joying yaxshimi? Ha, yaxshi. Hamma joying sog'mi? Ha? Nima bo'ldi? Krossovkam bo'lmabdi. Voy. Voy. Bolayman. Voy. Odam qo'rqitib yubording-ku. Alo. Ha, Zebo? Kelsanmi? 2000. Aka, bersiz bo'lardi. Hop, tezroq kel, bo'pti. 2000 so'm. Ha, nima bo'ldi? 2000 so'm yetmay qoldi suvimga. 2000 so'mmi? Ha, sotuvchi ham bermayapti. Ey, Zarnigor! Ey, pul berma! Pul berma! Ha, mana. Ye? 2000 so'm. Mangami? Hı? Voy, voy. Rahmat. Hop. Hozir, hozir. To'xta! Nima deyapsan? Nima baqiryapsan, voy? Rahmat, mana oldim. Ismingiz nima? Zarnigor. Siz bilan do'st bo'lsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. A, mani otim Yusufjon. Ha, tanishganimdan xursandman. Tanishganimdan xursandman. Rahmat sizga do'stim. Xo'p. Ko'rishguncha. Mening do'stim Zarnigor. G'alati bola ekan. Oy, Voy, yaxshi keldingmi Zebo? Yaxshi. Ha, qalaysan? Hozirgi anu bezbet bola bor-u. Bezbet bola? San pul yoki nimadir berib qo'ymadingmi? Ha, anu bolami? Ha, berdim. 2000 so'm, atigi. Yo'q, do'st bo'lamiz dedimi? Ha, dedi, dedi. Voy. Sabr tilayman, xo'p? Sabr? Nimaga? Voy, menda 1700 so'm edi. Ko'taribdi-ya. Bo'pti. Ey, nimaga? Keyin bilib olasan. Ey, to'xta, u to'xta. Zahra. Voy, choyim issiq ekan. Ha, choy uflab o'tirdim do'stim. Ha? Choyim uflayapsan? Choyimmi? Voy, voy, nima qilyapsan? Uyimda nima qilyapsan? Bor, yo'qol chiqib ket. Shoshmay tursan hali. Bu yoqqa kel. Uyimga qo'limga tushasan-ku hali, bu yoqqa. Ay, Salom meni birinchi Uyimga boramiz hali. Voy, do'st bo'lamiz bu yoqqa. Man seni ogohlantirgandim, a?